Hürmetli abonacılar, biz Parasuldamız, Oflame ofisidamız, yangi ochilgan, o'zimizga qarashli qo'yamiz. Oflame ofisini ochib, ayollar uchun, bolalar uchun, duxiylar olamiz. Har xil sovun, shampun, shunga o'xshagan narsalar qo'yilgan ekan. Ham ishga taklif qilyapti, ham narsalarini reklama qilib, sizlar uchun olib kelishdi, zakaz qilishib, uygacha dostavkasi bor ekan. Bir-bir hozir nimalar bor, qanday, qanchada keladi, qanday ishga taklif qilinadi, hammasini so'rab surishtiramiz. Keling, o'zingizni tanishtirib, narsalarga qo'pata aytib berasiz, nimalar bor. Avvalambor, assalomu alaykum hammaga, meni taniganlarga. Mana biz bugun Qorasuvdagi ofisdamiz. Men Oriflame kompaniyasida hozirda menejer bo'lib ishlayman. Yaqinda Ziyodapa deb direktorimiz bilan bu ofisda birga hamkorlikda ochdik. Yana ham ko'proq odamlarni bu yerga taklif, ishga taklif qilish uchun ham reklama bo'lish uchun bu bolalardan iltimos qilib video qoldiryapmiz. Ziyodan hozir sizlarga Oriflame kompaniyasidagi qanaqangi pul topish daromad yo'llarini, mahsulotlari qanaqangi foydaliligini sizlarga bir qator tushuntirib aytaman. Aksiya mahsulotlari. O'tirib olamiz, o'zingiz. Bizda Oriflame kompaniyasidan dastlab kelib a'zo bo'lish bezqilatni, chunki 2019-yili O'zbekistonga ofitsialni kirib kelgan bu kompaniya. Bilasizlar, Oriflame kompaniyasi 55 yildan beri o'z ish faoliyatini olib boryapti. Shu bilan bir qatorda biz O'zbekistondan o'zimizni aholiga yana ham yaxshi bo'lish uchun bu kompaniya bilan shartnoma tuzib olib keldi. Oriflame kompaniyasi 21 kunda katalogimiz almashib turadi. Bu kataloglar har 21 kunda. Bu degani har 21 kunda oylik olamiz, har 21 kunda sovg'alar olamiz. Bu qanaqa sovg'alar? Boshlang'ich dasturi deb kompaniya mana qanday sovg'alar ishlab chiqargan. Birinchi qadam degani bu kelib yangi odam a'zo bo'ladi bezqilatni. O'zi uchun yoki olib sotib foyda ko'rish uchun a'zo bo'lganda 650 ming so'mlik mahsulot oladi. Xohlasa undan ko'proq. Endi birinchi qadamiga shunaqa qo'yilgan 65 balli mahsulot uchun 650 ming so'm ketadi. 600 ming. Ha, bal yig'amiz. Har bitta misol uchun mana u sotiladigan duxiyimizga 250 ming so'm, 25 bal beriladi. Shunaqa qilib bal yig'ib ishlaymiz. Buni faqat sotish uchun emas, o'zlari uchun, mana farzandlari uchun multivitaminlar olib ichib foydalansa bo'ladi. Shu narsa hamma narsa katalogda. Katalogda bor. Katalogdan uriladi bu tovarlarimiz. Keyin kuryer dastavka qilib yetkazib beradi. Uygacha dastavka qilib beradi. Uygacha dastavka qilib beradi. Onlayn telefonda ishlash juda ham osonda. Biz kompaniya mahsulotini reklama qilamiz. To'g'ri, hozir sizlar qancha ko'p reklama qilsangiz, iniki mahsulotlar, mahsulot reklama bo'ladi, sotiladi. O'shinga sizlar ham foyda ko'rasizlar. Kimlik bilan vaqtsa shularni foyda ko'raman. Hozir endi sizlarga uyda o'tirib olib, masalan mahallada bog'chaga olib kirib, oldinroq reklama qilishadi. O'shalar qilib reklama qiladigan odamlar kerak ekan, to'g'ri? Sizga qancha ko'p bo'lsa, qancha ko'p biznes hamkor bo'lsa shuncha yaxshi. Endi hozir siz hamkorlikka chaqiryapsiz odamlarni, to'g'ri? Uyda o'tirgan opalarimiz bo'lsa, singillarimiz bo'lsa, o'sha Oriflame ofisiga kelsanglar, shopamiz bilan gaplashib, maslahatlashib, shartnoma qilishib, har 21 kunda olib, har 21 kunda dastavka keladi. Dastavka 3 kunda kuryer yetkazib beradi. 3 kunda to'lov qilsa, onlayn qilinadi, klik orqali. Priklajeniyalar bor telefondan, mashinalar. O'zlarining priklajeniyalari ham bor. Priklajeniyasi ham bor. Klik orqali to'lov qilinadi, 3 kunda uyigacha yetkazib beradi.
Yani ham batafsil tushunish uchun kelib murojaat qilsa, biz o'rgatamiz. Faqat ayollarda, qizlarda emas. Bu yerda biznes qilaman degan erkak kishilarni ham, yigitlarni ham taklif qilamiz. Chunki semeyni bo'lib ishlasa, oilaviy ishlashganlar yana ham ko'proq natijaga erishadi. Masalan, men tepamdagi direktorlarimiz bor, Attaxonova va Tursunov, Vaniyeva, Ziyoda opalar, bular oilaviy ishlashadi. Dilnoz opa degan opamiz bor, har birini erlari ham qo'shilib ishlaydi. Yana ham nima desam ki, biznesi rivojlanadi, ko'proq daromad topishadi. Oilaviy ishlasa yana ham yaxshi. Devorlarga ilib qo'yibsiz sertifikat, starshi direktor. Bular shunaqa deb bo'lmasmi? Ha, bizda birinchi qadamda 3%ga ko'tariladi. 3%ga ko'tarildi deganda bu maslahatchi bo'ladi, menejer. 3%dan 22%gacha, 6%, 9% bo'lib ketaveradi foizlarimiz. Har bitta foizga chiqqanda kompaniya ham sovg'a beradi, ham oyligingiz chiqadi. Uje 3%ga chiqqanda oylik chiqishni boshlaydi. 200 mingdan boshlanadi. Qancha ko'p atrofiga odam yoqib, yozdirib ishlagan sari foizi ko'tariladi, oylik chiqadi. Hozir men 9%li menejerman. 3 oydan beri faqat 9%da ushlab turibman. Har 21 kunda 400 mingdan 500 minggacha oylik chiqarib beradi. Agar yana ham ko'proq odam yozdirib, hamkorlar ko'proq qilib ishlasa, unga qarab yana chiqarib beradi. Direktorlik bo'lganda keyin ashiq 15 million, 10 million bo'lib uje premiyalarni olishni boshlaydi. Oylikdan tashqari yil ichki narxda olamiz hamma narsa 10%. Tashqi narxda katalog narxida sotamiz. Shunaqa sovg'adan tashqari oyligimiz ham bor. Uyda turib ishlasam bo'ladi. Sovg'alar endi mahsulotlar. Mahsulotlar ko'proq hozir ketayotgan narsalar nima? Hamma narsa ketadi. Bizda sovundan boshlab qo'l krem, sochga, yuvinishga atirlari bor. Undan tashqari eng zo'r hozir bizda ekologiyamiz sabab ko'p kasal bo'lib boshqa bo'lishyapti. Bizga wellness mahsulotlari bor. Bu mahsulotlar juda ham zo'r talabga javob beradi organizmga. Dori vositasi emas. 30 yoshdan keyin organizmda kollagen ishlab chiqarish to'xtaydi. Har bitta nimada ham vitamin yetishmasdan shunaqa har xil kasalliklar kelib chiqadi. Bunda nima bor? Bunda shu 10 ta mineral, 11 ta vitamini bor. Kapsula ko'rinishida multivitaminlar bor, ha, ichadi buni. Nima? Antioksidant bilan baliq yog'i bor. Mana hozirlarga ochib ko'rsataman. Ko'proq men mana shu mahsulotlarni sotib foyda ko'raman. Keyin buni azo bo'lib, yo'q, biz sotmaymiz, bizga sotuvchilik kerak emas, o'zim ishim, biznesim bor deganlarga bunga podpiska bo'ladi, bezplatni. Kompaniyadan har 21 kunda bir korobkadan olib ichadi o'zi uchun. Keyin 4-uncisini kompaniya bekorga beradi. 3 marta olasiz. 3 marta oladi. Ha, 4-uncisini atiga 100 so'mga beradi. Buning ichida organizmga eng kerakli bo'lgan chernika ekstrakti antioksidant bor. Antioksidant bilasizlar, naqa qayta organizmni tiklovchi, qayta yashartiruvchi multivitamin bu. Bu ikkita baliq yog'i bor. Bular omega 3 dreniyaga, yurak qon tomirlari shunaqa nimalarga juda ham foydali. Mana bu tabletka ko'rinishida 10 ta mineral, 12 ta vitamin. Bu hozir sizlarga ochib ko'rsatganim ayollardagi, bunda ham ayollarga ham erkaklarga bor. Alohida. Ha, alohida. Mana bu vitaminlaridan erkaklarga ertalabdan kechga qanaqangi organizmga vitamin kerak bo'lsa, shuni yetkazib beradi. Hech qanaqa nima dori vositasi emas, 100% naturalni. Biz ichadigan ekan. Shunaqa energiya beradi, juda ham zo'r. Sir bo'lmasa, bechib turadi. Bu sotuvda 600 ming so'm. Hozirgi. Ha, sotuv narxida katalogimizda 600 ming so'm, a'zo bo'lib olganlarga 540 ming so'mdan keladi. 60 ming so'm ham arzon bo'ladi. O'zi a'zo bo'lsa, 3 martadan keyin 4-uncisi bezplatni keladi. O'zi bir kursi kompaniya endi shunaqangi zo'r qilib ishlab chiqargan, 4 korobka ichadi. 21 kundan bo'lganda 61 3 kun bo'ladimi? Bu 4-uncisi qo'shilib 80 kun, 2 oy, 2 yarim oy bir kurs ichadi buni, organizmga juda ham foydali. Yaxshi. Undan tashqari
bollarimizga mana tanga multivitaminlari bor. Bularni ancha tishlab, chaynab nima qiladi? 3 yoshdan tepasiga shu tabletka ko'rinishda 3 yoshgacha suyuqligi. Bu nima qilib beradi? Manaqa tilida nuqsoni bor, r di qanchadir harflarni ayta olmaydigan bolalarimizga juda ham zo'r effekt beradi. Undan tashqari aqliy faoliyatini yaxshi qiladi, bo'ylarni o'stiradi, tishlarini chiqartiradi. Va haliga she'rlarni yodlamay, maktabga qiziqishi yo'q bolalarga yana ham zo'r. Xotirasini ham kuchaytiradi. Yaxshi nima beradi? O'zim farzandlarimga ham ichirganman. Bular ham ham yaxshi. Bularimizdan xuddi shunaqa 3 marta oladi, 4-tasi 5 tasi. Ko'proq hali bolalilar masalan 3 4 ta oladimi, 2 tasini bitta bolasiga ichirib, 2 tasini bitta bolasiga ichirsa yana foydali, keyin yana puli bo'lganda olaverar. Bularimiz 200 ming so'mdan, 204 mingdan keladi a'zo bo'lganlarga, o'zi 230 mingdan. Endi biz shu obunachilarimizdan Nurziyodan keldi, Nurziyodan telefon qildi, shunaqa narsa kerak. Katalonlaringizni jo'nating, siz jo'natasiz. Jo'natamiz. Skidkasi qanaqa qilasiz? Nurziyodan keldim deganlarga alohida bonus sovg'alar tayyorlab qo'yamiz. Sovg'alar beramiz. Undan tashqari skidkada 10% a'zo bo'lmasa ham ichki narxda qilib beramiz. Mana do'stlar, opalar, akalar, ukalar, biz Xolida opamiz o'zini narxida qilib beramiz deyapti narsalarni. Biz shu Nurziyodan keldim deb murojaat qilsanglar, o'zim narxida aytgan narsalarni chiroyli qilib berishadi. Xo'p do'stlar, yana aksiyalarimiz bor ekan. Savdolik aksiya deymizmi? Savdolik aksiyalarimiz bor. Buni tushuntirib olasiz qanaqa? Savdolik aksiyasi deb yangi kelib, hozirgi 8-chi katalog ketyapti. 8-chi katalogda a'zo bo'lib yozilsangiz, misol uchun siz, keyin 9-chi katalogga o'tib yana nimadirlar xarid qilsangiz, sizga kompaniya anaqangi sovg'alar qo'yiladi. 350 ming so'mlik atirlarimizni atiga 60 ming so'mga olishingiz mumkin. Bu sizga shart podarkga oylikdan tashqari beriladigan sovg'a. Undan tashqari yana do'stlaringizga aytib, do'stlaringizga yozdiradigan bo'lsangiz, unga ham sovg'alar qo'yilgan. Mana misol uchun siz o'zingiz kelib a'zo bo'ldingiz, do'stlaringizga taklif qildingiz. Bitta, ikkita, uchta qilib taklif qilganingizda uchta yangi hamkor yozdirganga kompaniya eng zo'r kompaniyalar bilan shartnoma qilib, Polaris firmani tifalini, qozonini, 5 litrlik pichoq nabor bilan cho'michi, bular ikkalasi birlar, nima? Mikserlarini shunaqa sovg'alar qo'yilgan. Bulardan xohlaganingizni tanlab olishingiz mumkin. Bular ham 45 ming so'mga keladi bizga. Hozir men 3 tomonda o'zim a'zo bo'lib hozir. Keyin mana shu 21 kunda 3 tomonda a'zo qilasiz. O'zimni sheriklarimni ham olib kelib, ularga ham o'sha a'zo qilsam 3 tomonda. Menga shulardan bittasi xolo yaqinlaydi. Sovg'a sifatida beriladi. I keyingi katalogda sovg'alar. Undan tashqari foizlarga chiqsangiz, masalan, 3 ta yangi odam taklif qilganingizda siz 3%ga chiqasiz. Kompaniya ham sizga oylik chiqarib bergan bo'ladi. Undan tashqari direktorlar tomonidan, masalan, siz meni taklif qilganligim uchun men sizga yana qo'shimcha sovg'alar beraman. Shunaqa taqdimotlarimiz bo'ladi. Uni alohida bayram qilib o'tkazamiz, gullar bilan tabriklab beramiz, shunaqa sovg'alar bor. Mana do'stlar, sovg'alarimiz bu kelib keladigan odam narsa olmaydigan, faqat sovg'a ketar ekanda. Buyoqda prizlar bor ekan, buyoqda savdolik aksiyalar bor ekan. Qanaqadir yana bonuslar bor ekan. Shunaqa. Mana do'stlar, kelinglar, agar adi champion Orflen narsalarini bolalikdan bilamiz. O'sha narsalarni ko'rib, sepib katta bo'lganmiz o'zimiz ham. Kerak bo'ladigan bo'lsa bemalol murojaat qilib, nomerlarni qoldiramiz shopamizni. Agar ishlamoqchi bo'ladigan bo'lsalar ham shopaga murojaat qilsanglar, albatta ish berib, maslahatlashib, gaplashib, yana to'liqroq ma'lumot ola olasizlar. Endi manzilni ko'rsatamiz, ketdik. Mana do'stlar, manzilni tushuntiradigan bo'lsak, Qorasuv yo'nalishi, bu tomonda Qo'rg'ondan kelish va bozorda oldida Orflem ofisi shu yerda joylashgan. Shu yerdan to'liq ma'lumotlarni olsangiz bo'ladi.